amaldagi tartibga ko'ra ellik yil muqaddam va undan ham oldinroq yaratilgan madaniy boyliklarni mamlakat hududidan olib chiqib ketish mumkin emas shunga qaramay bu qonunni chetlab o'tishga urinishlar ko'p uchramoqda bojxonachilar ana shunday noqonuniy harakatga chek qo'yishdi aniqrog'i tarixiy va madaniy ahamiyatga ega ashyolarning bojxona chegaralari orqali noqonuniy olib chiqib ketilishining oldi olindi jumladan qoraqalpog'iston respublikasi bojxona boshqarmasi nukus aeroport chegara bojxonasi post xodimlari nukus moskva yo'nalishidagi aviareys bilan uchib ketayotgan yo'lovchining noqonuniy harakatini fosh etishdi unga ko'ra shaxs tarixiy ahamiyatga ega 17 dona tanga va medallarni olib chiqishga uringan vaqtida qo'lga olindi ekspertiza xulosasiga ko'ra ushbu ashyolar respublikamiz hududidan olib chiqilishi taqiqlangan madaniy boyliklar sirasiga kiradi shu boisdan hozirda ular qoraqalpog'iston tarixi va madaniyati davlat muzeyiga vaqtincha saqlovga topshirildi qashi aeroportida ham mana shunday holat fosh qilindi moskvagaparv vz oldidan shubhali yo'lovchilardan biri shaxsiy ko'rikdan o'tkazilganda shimning cho'ntagida bir ming sakkiz yuz yetmish bir ming to'qqiz yuz yetmish bir ming to'qqiz yuz oltmish bir va bir ming to'qqiz yuz oltmish to'rtinchi yillarga oid o'n yetti dona qadimiy tangalar borligi aniqlandi buxoro aeroporti chegara bojxona postida mahachkalaga parvoz qilayotgan xorijiy davlat fuqarosi ikki dona qadimiy avtobalarni bojxona nazoratiga taqdim etmasdan olib chiqishga uringan vaqtida ushlandi eslatib o'tamiz respublikamiz <impleasure> bojxonachilari joriy yilning o'tgan 4 oy davomida aniqlangan 49 ta bojxona qonun buzilishi holatlarida 32 ta san'at asarlari va tarixiy buyumlar 509 ta numizmatik ashyolari va 26 dona turli antikvarlarning noqonuniy olib o'tilishi oldini olishdi hozirda yuqoridagi holatlar yuzasidan bojxona tekshiruvlari davom ettirilmoqda